Boshla demak. Nechi pul bakkali? Nechi pul ochma, ochma. Ochmami? Ha, 60 mingga berib yuboramiz. 60 ming ekan mana, tayyor ochmalar. Ozonda shunaqa. Mana 60 ming. Mana bag'i qilich mana oxirigacha mana. Poyezd. Mana bag'i ham o'chib odamlar. Ha. Bodom serob juma. Nechi pul bu ochmalar? Nechi pul so'rayapman? O'zimdan o'zim so'ray. 65 ming. Ha, 35 ming. Kam bor ekan mana. Qilichchi. Qani yomg'ir qilichi? Qani? Baqa o't. Hasan. Qo'ng'izmi buni? Ha, bular Nechi pul qo'ng'iz? Qo'ng'izlar Mana qo'ng'iz tayyor mana. 105 ming kami bor. Hammasi bitta xirmon qilingan. 105 ming ekan mana. Bir xil. Mana Namangan Chorsu. Qilichingchi? Qilichlar 100 ming so'm kami bor. 100 ming kam bor ekan mana. Kelaverasizlar mana, optim. Yong'oq bodom ham bor, ota yong'oq ko'rsatma. Qaysi mana bu mana yong'oq bodom ekan mana. Nechi pul bu? Zo'r bo'lar yong'oq. Yong'oq ham 100 ming kam aytib beraman. 100 ming kam bor ekan mana. Optim. Kelaverasizlar. Qovurilganmi? Yo'q, qovurishga tayyor, quruq holatda. Mana quruq qovurilmagan holati. Mana bodom bo'ladi sotadi ham. Nomer nechi nomer? 93lik 494 21 24. Mana aloqaga chiqaverasizlar mana. Bodom sotadigan oladigan. Mana akada ham bor. Komiljon, Komiljon Siz kelyapsiz, charchamang. siz Qani bodom? yaxshimisiz? Mana bular qo'ng'izlar. Ha. Bular sotildi 101 ming so'mdan. 101 ming sotilibdi. Mana shundan qurug'i. Bular turibdi mana 3 ta qilich qo'ng'iz. Nechi pul bu qo'ng'iz? Bular 100 ming ozgina kami bor. 100 ming ozgina kam bor ekan. Qilichchi? Qilich 105 ming so'm ozgina kami bor. 105 ming mana. Mana yirigi ham bor. Mana tayyor yirik qilich. Tayyor, yirik. Bular 110 ming kami Mana. bor. Qara. San'at. Chust qo'ng'izimiz bor. Bu ham 110 kami bor. 110. Aloqaga chiqishaveradi. Aloqaga chiqaversa Olamiz ham, bo'ladi. sotamiz ham. Nomer? 50lik 754 78 82. Telefon qilaverasizlar Telefon mana. qilishaveradi. Nechi pul bu Ozarbayjonmi? 110 ming ana Ozarbayjon. Kami borda u?